Uni. Chaqirib bo'ldi taksi. San nima deyish qilyapsan? Sani ochkingni kusiga olib, bu ochkini ichish kerak, senga siqish qiladi u yerga. E, bu ne qara? Mana bu taksi. Bu siz taksi ber. 6 kishi. Wait, wait, there's a terminal. We will check the terminal. Aeroport Dubai, taksi O'zbekiston летать. One minute, sir. Ha, boshlig'i xunuk ekan. Boshlig'i xunuk ekan. Ha, bumi? Mana u boshlig'i, mana u boshlig'i ekan. Voy jonim, uni qizlar ko'tini qara. Qara. Jon. Voy yuragim. When you fly. Hozir o'g'limni mana No, the airport. o'g'limni уже mana O'zbekistonga olib ketyapman. O'g'il, to taassurotlaringiz yaxshimi? Dubay yoqdimi? E, xotinchasi telefon qo'yapti. To'fon. To'fon bitta salom ayting. Yurам. To'fon. Telefon, man seni sog'inish qildim. Mana man ketish qilyapman. Sani oldinga Xudo xohlasa mebinay. Telefon. Bu kimni terminali Man telefonimni sog'inish. Men otni endi ko'rdim Telegram ochib berganini. Otiga Telegram ochib beribdi. Dal bu hammamizga keladi. To'fonga salom ayt ber. To'fonga salom ayt deydi. Dubai. Bu tag'in otda Telegram taqaydimi? Voy.